a'la surasi makkada nozil bo'lgan o'n to'qqiz oyatdan iborat ushbu surai karimaning nomi uning birinchi oyatidagi a'la so'zidan olingan a'la so'zi arab tilida oliy qadar eng yuqori ma'nosida bo'lib alloh subhanau va taoloning sifati oliyalaridan biridir a'la surasi makka suralaridan bo'lib alloh taoloning zoti oliysi va ba'zi sifatlarini uning qudrati va vahdoniyatiga dalillarni de vahiyni qur'onning yaxshilarga manfaat beradigan maiza ekanligini va shunga o'xshash masalalarni muolaja qiladi bu sarai karima eng avval nozil bo'lgan suralardan biridir vahiy nozil bo'lishi yangilik bo'lgan paytda payg'ambar alayhissalom qur'oni karim oyatlarini unutib qo'yishdan xavflari bo'lgan shuning uchun alloh taolo o'z mahbubiga oyatlarni unuttirmaslikni o'z zimmasiga olganini bildiradi va bunday xavfni unutishga da'vat qiladi ala surasida allohning yagonaligi haqida so'z yuritiladi payg'ambar alayhissalomga haqiqat yo'li ko'rsatiladi allohning ko'rsatmasiga amal qilmaganlarning oqibati nima bo'ladiyu amal qilganlarning ahvoli nechuk bo'ladi hammasi bayon qilinadi ala surasi alloh subhanau va taoloni poklash uning xoliqligiga qudratiga va vaxdoniyatiga dalolat qiluvchi ba'zi ishlarni zikr qilish bilan boshlanadi so'ngra vahiy va qur'on haqida so'z yuritilib muhammad sollallohu alayhi vasallamga bu ulug' kitobni unuttirmaslik va yodlashni oson qilishga va'da beriladi undan keyin ushbu qur'on ila odamlarni eslatish o'shanda mo'minlar undan foyda olishi ta'kidlanadi nihoyat surai karima xotimasida kim o'z nafsini gunoh va yomonliklardan poklasa yutuqqa erishishi haqida so'z yuritiladi بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ونعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى وحو في ابراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الاعلى. علي قدر بولغان رب اسمنا طاك يادت مش وش بآيات كريمة خطاب أولا باغا برمز عليه السلام جاء va yani u zot orqali har bir mo'min musulmonga qaratilgandir ya'ni robbingni uning oliy zotiga loyiq bo'lmagan barcha nuqson va kamchiliklardan poklab yod et har bir mo'min musulmon ushbu amri ilohiyni ham boshqa ilohiy farmonlar qatori amalga oshirmoqlari lozimdir ular alloh taoloni barcha nuqson va kamchiliklardan poklab olloh o'zi qandoq amr etgan bo'lsa payg'ambar alayhissalom qandoq o'rgatgan bo'lsalar shundoq yod etishlari lozim biz poklab yod etish deb ishlatayotgan iboramiz arabchada tasbeh mastaridan olingan iboralar bilan ifoda etiladi bizning islomiy adabiyotimizda ham tasbeh aytish birikmasi ma'lum va mashhur tasbih aytish ham ulug' va savobli ishlardan biridir payg'ambar alayhissalom qachon ushbu oyatni o'qisalar subhana robbiyal ala der ekanlar shuningdek u zot alayhissalom har namozdan keyingi qilinadigan zikrni o'ttiz uch marta subhanallohi deyish bilan boshlaganlar va mo'min musulmonlarni ham shundoq qilishga chorlaganlar shuningdek mana shu oyat tushganda payg'ambarimiz alayhissalom bu oyatni sajdada aytinglar deganlar shuning uchun namozxon sajrada turganda subhana robbial ala deydi <laughs> <laughs> u yaratgan va mutanosib qilgan zotdir ya'ni o'sha oliy sifat sohibi bo'lgan robbing barcha narsalarni mutanosib qilib yaratgandir dunyodagi maxluqotlarning har biriga nazar solinsa allohning qudratiga har bir narsani daqiqligicha ilohiy hikmat ila mahorat bilan mutanosib qilib yaratganiga qoyil qolmasdan iloji yo'q inson o'ziga nazar solsa har bir a'zosi eng munosib hajmda joyda shaklda ekanini biladi birortasi ozgina o'zgarsa muvozanat buziladi o'z vazifasini ato etolmay qoladi boshqa maxluqotlar ham xuddi shunday alloh taolo dunyodagi barcha narsalarni yaratgan zotdir yaratganda ham mutanosib qilib yaxshilab motadil qilib ulardan ko'zlangan manfaatlarga mos qilib yaratgandir har bir inson yoki hayvonning hazm qilish nafas olish a'zolari va ularning faoliyatini olib ko'ring shuningdek ko'rish yoki eshitish jihozlarini olib ko'ring umuman har bir jonzotning qaysi bir a'zosini alohida tadabbur va tafakkur qilib ko'rilsa alloh taoloning sodiqligiga tan bermay iloj yo'q u o'lchov bilan qilgan va hidoyatga boshlagan zotdir har bir narsa hatto aqlsiz bo'lsa ham alloh bergan hidoyat orqali bu dunyoda o'z o'rnini topadi vazifasini bajaradi asalarilar va chumoliylar hayoti haqidagi ilmiy maqolalarni o'qib o'ylab ko'rishning o'zi kifoya o'simliklar haqida ham ma'lumot bilganlar allohga yana ham yaqin bo'ladilar aai والذي... u o't o'lanni chiqargan zotdir bu ham alloh taoloning qudratiga dalildir bu ishni ham alloh taolodan boshqa hech bir zot qila olmaydirbas uni qoraygan xashak qilgan zotdir bu dunyo hayoti ham shundoq inson ham unib chiqadi o'sib ulg'ayadi va nihoyat qarib qartayadi qurib halok bo'ladi quyidagi oyatlar muhammad alayhissalomga xitob bo'lib alloh taolo u zotga bergan xususiyatlaridan ba'zilarini eslab o'tadi biz senga quronni qiroat qildiramiz bas sen uni esdan chiqarmassan bu sura yuqorida aytganimizdek eng avval tushgan suralardan bo'lib mazkur oyat uning ulkan mo'jizalaridan biridir chunki o'qish yozishni bilmagan muhammad alayhissalomga ulkan qur'onni esdan chiqarmaslikka va'da berilmoqda haqiqatda yigirma uch yil davomida jibroil alayhissalom keltirgan uzun uzun oyatu suralarni muhammad alayhisalom hech qachon yoddan chiqarmadilar bu ham bo'lsa allohning inoyati va bergan va'dasiga vafosidir allohdan o'zga hech kim avvaldan bundoq va'da bera olmaydi sharmanda bo'lishdan qo'rqadi illa masha alloh magaram olloh xohlaganini албатта у oshkorni ҳам maxfiy нарсаларни ҳам биладир яъни мабода qur'ondan biror narsani unutadigan bo'lsang ham faqatgina allohning xohlagan narsasinigina unutasan bundan qur'onga zarracha ham futr yetmasligi kelib chiqadi chunki alloh taoloning o'zi doimiy inoyatida saqlab turishni zimmasiga olgandan keyin qur'oni karimni biror harfiga ham zarar yetmasligi tayindir chunki albatta u oshkorni ham maxfiy narsalarni ham biladir shundoq bo'lgandan keyin o'z kalomiga o'zgarish yoki futur yetganini bilmay qolarmidi alloh taolo qur'oni karimni saqlashi voqelikda ham ayon bo'lib kelmoqda musulmonlar avloddan avlodga kalomi ilohni omonat ila bir birlariga o'rgatib bir harfiga ham o'zgartish kiritmay saqlab kelmoqdalar va seni oson yo'lga muyassar qilamiz ya'ni seni ey payg'ambarim islom shariati yo'liga yo'llab qo'yamiz seni qur'onni unutmaslikning uni o'rganishning va unga amal qilishning oson yo'liga muyassar qilurmiz haqiqatda islom osonlik yengillik dinidir islom insonning toqatidan tashqari ishni taklif qilmaydi inson hayotining har bir sohasida islom unga yengillik yaratadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikki narsadan birini tanlashlari kerak bo'lsa doim yengil osonini tanlaganlar shuningdek taom kiyim yurish turish muomala va boshqa barcha narsalarda takallufsiz qiyinchiliksiz sodda oson tarafi ixtiyor qilingan alloh taolo boshqa bir oyatda alloh sizlarga osonlikni xohlaydi qiyinchilikni xohlamaydi deydi afsuski ba'zi kishilar bu asoslarni tushunmay o'zini ham o'zgalarni ham qiynoqqa qo'yadilar <fadakir in nefati el -vikra> bas agar eslatish manfaat bersa eslatgin ushbu oyati karima islomga da'vat qilish kishilarga va'z nasihat qilish ishidagi ulkan qoidadir alloh taolo bu oyatda payg'ambarimiz alayhissalomga agar eslatish va'z nasihat foyda bersagina bu ishni qilishni amr etmoqda shundan foydaga ko'z yetmasa u ishni qilmaslik kerakligi kelib chiqadi ba'zi vaqtlarda noo'rin qilingan va'z nasihat zarar keltirishi ham mumkin mashhur tafsirchi ismoil ibn kasir rahmatullohi alayhi ushbu oyati kalima tafsirida quyidagilarni yozganlar mana shu yerdan ilm tarqatish odobi olinadi u ilmni ilm ahlidan boshqaning huzuriga qo'yilmaydi inchunun ali roziyallohu anhu ham agar sen bir qavmga ularning ahli yetmaydigan gapni gapirsang albatta ba'zilarini fitnaga uchratasan deganlar yana u kishi odamlarga bilgan narsalarini gapiring deganlar iqtibos tugadi odamlarni dinga da'vat qilish ularga va'z nasihat qilish ham katta ilm hamda ulkan mas'uliyatdir bu o'ta nozik ishni yetuk olimlar amalga oshirmoqlari lozim kim ko'ringan o'zini dinga da'vat bobiga uraversa ish kutilmagan burilib ketishi ham hech gap emas alloh taoloning o'zi payg'ambariga ushbu oyatda berayotgan ta'limi ham bejiz emas keyingi keladigan oyatlarda eslatmani kim qabul qilib eslaydiyu kim undan chetda qolib eslamaydi va ularning oqibati nima bo'lishi haqida so'z ketadi albatta u əlbət zotdan qo'rqqan esga oladir ha agar qaysi bir bandaga yaratgandan zarracha qo'rqish bo'lsa u ilohiy də diniy eslatmaga quloq osadi demak diniy dars va'z nasihat kitob va boshqa shunga o'xshash narsalarga o'zini urgan odamda allohdan qo'rqish hissi bor undan yaxshilik kutiladi vayatajanabu al ashqqo va badbaxtgina undan chetda bo'ladir ha faqat badbaxt bandagina va'z nasihatdan eslatmadan chetda bo'ladi binobarin va'z nasihat diniy dars kitob va shunga o'xshash narsalarga o'zini urmagan kimsa badbaxt ekanligi bilib olinaveradi keyingi ikki oyatda va'z nasihat eslatmadan chetda bo'lgan badbaxtning oxiratdagi holi vasib u katta olovga kiradir so'ngra uni ichida o'lmay ham tirilmay ham qoladir bu degani mazkur badbaxt azobda bardavom bo'ladi deganidir chunki o'lsa azobdan qutulib ketadi haqiqiy tirik bo'lsa ham hayotdan manfaatdor bo'lishi kerak demak bu dunyoda va'z nasihat va eslatmadan chetda bo'lgan badbaxt u dunyoda oxiratni katta oloviga kiradi va o'sha olov ichida o'lib o'lmay tirilib tirilmay doimiy ravishda azob uqubat ichida qoladi albatta eslatmadan chetda bo'lgani uchun iymon islom amal ibodatdan uzoqda bo'lgani uchun shunday bo'ladi ammo o'sha badbaxtni holi tamoman boshqa tarzda eng yaxshi holatlarda bo'lishi ham mumkin edi buning uchun esa va'z nasihat va eslatmadan chetda bo'lmaslik va quyidagi oyatlarda zikr qilinadigan ishlarni qilishi kerak edi va ediatahi kim pok bo'lsa yutuq topadir va robbisi ismini zikr qilsa va namoz o'qisa hamdir ha oxiratda yutuqqa erishish uchun katta olovga kirib kuymaslik uchun o'sha olov ichida na o'lmay va na tirilmay ashaddiy azobda qolmaslik uchun har bir banda bu dunyoda kufrdan shirkdan nifoqdan va turli gunohlardan pok bo'lishi o'z robbisini zikr qilib namoz o'qishi shart ammo ko'pchilik odamlar aksincha xato qilib o'zlarini umuman boshqacha tutadilar kelasi oyatlarda Ta alloh taolo ana o'shalarga xitob qilib ularning xatolarini yuzlariga soladi baltuirun hayai balki sizlar bu dunyo hayotini ustun qo'yasizlar ey odamlar sizlar besh kunlik hayoti dunyoni oxiratdan ustun qo'yasizlar bu dunyo hayoti g'amini yeb oxiratni unutasizlar bu dunyoning hoyi havosiga o'zingizni urib oxiratga tayyorgarlik ko'rmaysizlar <laughs> holbuki oxirat yaxshiroq va boqiyroqdir holbuki siz yaxshi ko'rayotgan bu dunyodan ko'ra oxirat yaxshiroqdir bu dunyoning ne'matlaridan u dunyoni ne'matlari mislsiz ravishda yaxshiroqdir bu dunyo foniydir oxirat boqiydir bas shundoq ekan nima uchun yaxshini qo'yib yaxshi emasga o'zingizni urasiz nima uchun boqiyni qo'yib foniyga ishqboz bo'lasiz bilib qo'ying <tik>

sizga olloh ibrohim va muso sahifalaridagi narsadan ham biror narsa tushirdimi deb so'radim rasululloh sollalohu alayhi vasallam ey abu abuzarhufi ibrohim va musani o'qi dedilar men ey ollohning rasuli ibrohimning sahifalarida nima bo'lgan dedim u zot barcha sizlar bilmasal bo'lgan oqil kishi zamonani tanigan bo'lmog'i tilini tiymog'ligi shart kimki kalomni amalidan hisoblasa kalomi oz bo'ladi dedilar men ey allohning rasuli musoning sahifalarida nima bo'lgan deb so'radim u zot aytdilar hammasi ibrat bo'lgan qazoyi qadarga ishonib turib g'azablangan odamdan oxiratda hisob kitob bo'lishini bilib turib amal qilmagan odamdan ajablanaman payg'ambar alayhissalom alo surasi o'z ichiga ko'plab ilmlar va yaxshiliklarni olgani uchun uni yaxshi ko'rishlari haqida rivoyatlar bor hadisi sharifda osha onamizdan payg'ambar alayhissalomning vitr namozlari haqida so'rashganda u kishi birinchi rakatda sabbihisma robbikal a'loni ikkinchi rakatda qul ya, ya ayyuhal kafirunni va uchinchi rakatda qulhuvallohu ahadni o'qishlarini aytganlar bismillai rohmani rohiym sabbi robbikal ala الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى سنقرئك فلا تنسى الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الاشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى